Assalomu alaykum tariximiz muxlislari. Bugun kunda biz O'zbekistonda 3-chi uyg'onish davriga asos solishga intilar ekanmiz. 1-chi, 2-chi uyg'onish davri yetuk namoyandalar to'g'risida ma'lum ma'lumotga ega bo'lsak, foydadan xoli bo'lmaydi. Bugun men sizlarga Buyuk Timuriy zoda Mirza İskender ibn Mirza Umayşa Andijoni to'g'risida gapirib bermoqchiman. Men nega Mirza İskender Andijoni dedim? Çünkü bu Timuriyzoda otası Umar Shayhdan keyin ma'lum muddat Farg'ona hududi hokimi bo'lgan va Andijonda yashagan. Shuning uchun ma'lum muddat yashagandan keyin odatda shoirlar nisbasiga o'sha shahar nomi ham qo'shiladi. Endi Mirza İskender ibn Umar Shayx kim bo'lgan? Mirza İskender'in siyasi faoliyatini tarixchilar Hofizi Abruni, Zubdatti Tavorixi Boysun Quriy, Abdurazzoq Samarqandiy Matlau Sa'dayn va Majmu'u Bahrayn asarlari hamda Muhiddin Natanziyning Muntahabu Tavorix Muhini kitobdan topishimiz mumkin. U 1384-yilda tug'ilgan. Otasi Umar Shayx Mirza Amir Temurning ikkinchi o'g'li bo'lib, uning to'ng'ich o'g'li Jahongir Mirza bilan bir necha oy kichik bo'lishi mumkin deb taxmin qilinadi. Umar Shayx Mirza yoshligidan harbiy qobiliyatini namoyon etadi. Amir Temurning ko'plab harbiy yurishlarda faol qatnashgan. Farg'ona viloyati hokimi sifatida viloyatni Mo'g'ul bosqindan himoya qilishda jonbozlik ko'rsatgan. U 1394-yilda Kurdistondagi Hurmatu qal'asi devorini kuzatayotganda qal'a ichkarisidan otilgan o'qdan halok bo'lgan. Umar Shayx Mirza avval Shirozga dafn etiladi, so'ngra Shahrisabzga keltirilib maxsus bino ichida qilingan daxmaga qo'yiladi. Uning qabri hozirda Doris Siyodat deb ataladigan majmuada. Mirza İskenderning onasi Milkat og'a Xizr o'g'lonning qizi bo'lib, Umar Shayx Mirzoning yana bir o'g'li Boyqaro Mirzoning ham onasidir. Umar Shayx Mirza vafotidan so'ng u Amir Temur xohishiga ko'ra Shohrux Mirzo nikohiga kirgan. Shohrux Mirzodan tug'ilgan o'g'li nomi Suyurg'atmish Mirzodir. Boshqa ba'zi Temuriy malikalar kabi Milkat og'a qurilishlarga homiylik qilgan. Hirotda shifoxona, xonaqoh, hammomlar, Balx shahrida madrasa qurdirgan. U 1440-yilda Kobulda vafot etgach, jasadi Balxga keltirilib, o'zi qurgan madrasaga dafn qilingan. Otasi vafotidan keyin Mirza İskender yoshligiga qaramay bir necha yil Farg'ona viloyati hokimi bo'ladi. Shahzoda biroz shohroq bo'ladi. Amir Temur g'arbga qilgan so'nggi bir necha yillik yurishini dastlabki yillarda Samarqandda Movarannahr hokimi sifatida qoldirilgan valiahd nabira sulton Muhammad Sulton Mirzo va Mirza İskender o'rtasida 1400-yilda nizo bo'ladi. Muhammad Sulton amakivachchisi Mirza İskenderni gunohkor sifatida bobosi huzuriga eltadi. Amir Temur vafot etganda Mirza İskender Hamadon hokim edi. Uning katta akasi Pir Muhammad Mirza o'z ukalari bilan birgalikda Shohrux Mirzoga itoat qiladi. Biroq aka-ukalar hamjihat bo'lmaydi. Mirza İskender biroz nizolarga moyil bo'ladi va mulkgurlik dag'dag'asi bilan ajralib turadi. Hamadondan juno bo'lgan Mirza İskender Pir Muhammad Mirza Yazd hokimi qilib qo'yadi.
1407 yılda o yana özünü şu mansaptan alıp taşlaydı. 1410 yılda bir Mahat Mirza suikast neticesi halak bulgaç Mirza İskender Fars vilayeti hükümdarı sıfatı Şiraz'da tahtta oturadı. O dastlabki yıllarda Şahruh'a tabelikni tan aladı. Ve Şahruh ham öz mektebde onu farzand deb atab Umar Şeyh Mirza avlodlari orasida yetakchilik mavqeini e'tirof etadi. Mirza İskender 1412 yılda Isfahan'ı egallagach mazkur shaharni taxtgoh qiladi. Kelasi yili Shohruh Mirza Qora Yusufga qarshi Ozarbayjonga yurish qilganda Mirza İskender uning Fors mulkini o'zidan tortib olishdan xavfsirab, xutba va pul zarbini o'z nomiga o'tkazib, mustaqillik e'lon qiladi. 1414 yılda Shohruh Mirza Isfahan'da Mirza İskender'ni mağlub etib, uni qo'l ostidagi poytaxti Isfahan bo'lgan Iroq-i Ajam viloyatini Umar Shayxning boshqo'g'li Rustam Mirzoga topshiradi. Poytaxti Shiroz bo'lgan Fors viloyatini esa Shohruh o'z nabirasi Ibrohim Sultonga suyurg'ol qilib beradi. Rustam Mirzo Mirzo Iskandarni ko'ziga mil tortib avval ko'r qiladi. 1415 yilda uni o'ldirgizadi. Mirzo Iskandar qisqa vaqt yashagan bo'lsa-da, Alisher Navoiy ta'bir bilan aytganda, unga 3 narsa muvaffaq bo'ladi va u tarixda mislsiz homiy sifatida qoladi. Shu jihatdan olganda bugun biz uni hayoti to'g'risida gapirdik, kelgusi ko'rsatuvda Mirzo Iskandarni olim shoirlarga homiylik qilgani va bu sohada Amir Temur avlodlari, Shohruh, Ulug'bek, Boysunqur, Ibrohim Sultan, Sultan Husayn, Zahiriddin Boburlar bilan bir qatorda turishi to'g'risida o'z fikrlarimizni bildiramiz. E'tiboringiz uchun rahmat. Agar ko'rsatuvdan qoniqqan bo'lsangizlar, like bosasizlar deb umid qilaman va obuna bo'lmaganlarga kanalga obuna bo'lsa shu kanalni ko'rsatuvlari yanada rivojlanadi deb umid qilaman va bu sohada sizlarni kanalga ko'rsatgan yordamingiz bo'ladi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'ling.